Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz sizlarga 4-chi ma'ruzamizni ilindik. Bu ma'ruzani nomi tuproqni himoyalovchi va resurs tejovchi qishloq xo'jaligi amaliyotlarida almashlab ekish tizimlari. Men Nurbek Faziz Isroilovich, qishloq xo'jaligi fanlari doktori, o'simlikshunoslik kafedrasi professori. Almashlab ekish deganda nimani bilamiz? Almashlab ekish nimani anglatadi? Almashlab ekish bu turli ekinlarning bitta dalada yillar davomida ketma-ket ekilishi. Bu faqatgina ekinlarning ketma-ket kelishi emas, balki iqtisodiy jihatlar ham hisobga olingan bo'lgandagina biz buni almashlab ekish deyishimiz mumkin. Bu tuproqdan va agrotexnik tadbirlar rejasini ichiga olgan maqsadlardan iboratdir. Umuman almashlab ekish to'g'risida gapirib o'tadigan bo'lsak, almashlab ekish to'g'risida eramizdan 1000 yil oldin Xitoyda ma'lumotlar berilgan. Shuningdek, Gretsiya va Rimda ham dukkakli g'alla ekinlar almashlab ekish tizimi to'g'risida ma'lumotlar berilgan. Turli almashlab ekish tizimlari turli tuproq sifatlari degan odamlarda tushuncha bo'lgan. Almashlab ekish tizimi turli bo'lganda, demak, tuproqning sifati ham yaxshi bo'ladi. Bu degani, misol uchun ekinlar borki, tuproqni unumdorligini pasaytiradi, ekinlar borki, tuproqni unumdorligini oshiradi. Bular qaysi? Birinchidan, ekinlar tuproq unumdorligini oshiradigan ekinlarga biz qaysi ekinlarni qo'yamiz? Albatta, dukkakli ekinlarni aytamiz. Yoki tuproq unumdorligini pasaytiradi yoki tuproqdan ko'proq oziqa oladi deganimizda qaysi ekinlarni tushunamiz? Bular asosan o'sha biz bilgan kungaboqar. Biz bilgan makkajo'xori. Bular o'sha tuproq unumdorligini pasaytiradi. Shuning uchun ham o'sha ilgaridan odamlar tuproq unumdorligini oshiruvchi va tuproq unumdorligini pasaytiruvchi degan ekinlar to'g'risida gapirishgan. Agrarlashtirish Rim imperiyasidan keyin g'alla toza shudgar almashlab ekish tizimiga o'tadi. Bu demak, bu yerda ekinlar nima qilingan? Ekinlar nima payti? O'sha 1 yil ekilib, g'alla ekini yoki bug'doy 1 yil ekilgan va keyingi yil uni toza shudgar qoldirgan va 3-chi yil yana ekishgan. Buni o'sha almashlab ekish tizimida eng yaxshi amaliyotlardan deb hisoblashgan. Endi turli ekin turli ildiz tizimiga ega bo'lganligi uchun ham bizda almashlab ekish tizimida bu juda ham muhim. Nimaga deganda, bu ekinlar o'sha turli tuproq qatlamlarini nima qiladi? O'sha tuproq qatlamlariga kirib boradi va tuproq qatlamlarini ular strukturasini yaxshilaydi. Shuning uchun ham bizga turli ekinlar kerak, turli tizim ildiz tizimiga ega bu. Endi ishlab chiqarishda qanday almashlab ekish tizimlarining klassifikatsiyalari bor? Bu ishlab chiqarishga qarab nimani ishlab chiqaramiz? Agar biz faqat o'sha g'alla ekinlarini ishlab chiqaradigan bo'lsak, demak, asosiy ekinimiz g'alla bo'ladi. Agar biz ko'proq dukkakli ekinlar ishlab chiqarishga qaratgan bo'lsak, demak, asosiy ekinimiz dukkakli ekinlar bo'ladi. Va g'alla o'tdoshlar yoki bo'lmasa o'sha yem-xashak ekinlar deb aytishimiz ham mumkin. Endi yem-xashak ekinlariga qaysilar kiradi? G'alla o'tdoshlar va yaylov dala ekinlari. Misol uchun yaylovda ham biz esdan chiqarmasligimiz kerak. Yaylovda ham almashlab ekish tizimlarini to'g'ri joriy etishimiz mumkin. Endi sabzavot bo'yicha ham shunday karam, ildiz mevali, kartoshkali, tomatli, bu degani pomidor, piyozli almashlab ekish tizimlari asosiy ekin bo'lgan holda almashlab ekish tizimlarini tuzishimiz mumkin. Endi texnologik xususiyatlarga ko'ra, masalan, poliz
Yoki bo'lmasa g'alla qator ishlov beradigan ekinlar, masalan makkajo'xori yoki bo'lmasa boshqa g'alla o'tdoshlar, maxsus ekin turlari bo'yicha sholi g'o'za, g'o'za beda, g'alla g'o'za yoki bo'lmasa bug'doy g'o'za kabi almashlab ekish maxsus ekin turlarimiz ham ekin turlari bo'yicha ham bo'lishi mumkin. Dala soni bo'yicha bu yerda biz 3 dalali yoki 4 dalali bo'lishi mumkin yoki 5 dalali, 6 dalali, 9 dalali, 12 dalali va hokazo ishlab chiqarishdan sharoitdan kelib chiqqan holda qaysi ekinlarda ko'proq ekishimizga qarab biz o'sha dalani ham nechta dala bo'lishini ham bilishimiz mumkin. Endi almashlab ekish va monokultura deganimizda nimani bilamiz? Almashlab ekish biz bildikki, bu ekinlarning ketma-ket ekilishi, aniq bir rejaga asosan bir dalada takrorlanish. Monokultura esa bu bitta ekinning bir dalada bir necha yillar davomida takror va takror ekilishi. Demak, almashlab ekish bilan monokulturaning o'rtasidagi farq, monokulturada faqat bitta ekin ekiladi, almashlab ekishda esa turli ekinlar ekiladi. Endi yerdan samarali foydalanish uchun tanlab olinadigan almashlab ekish tizimlari uchun talab qilinadigan kriteriyalar qanday? Bu birinchi o'rinda dala omillari, ya'ni iqlim, tuproq, relyef, kasallik va zararkunandalar. O'sha dalamizda bor tuproq iqlim sharoiti va uni relyefi, shu nishabligi yoki tekisligi yoki o'sha dalada qaysi kasallik va zararkunandalar o'chog'i hisoblanadi, kasallik va zararkunandalar o'chog'i hisoblanadi. Shunga qarab ham biz almashlab ekish tizimimizni joriy nima tashkillashtirishimiz kerak. To'siq bo'luvchi ekolog omillar. Bular almashlab ekishdagi kasalliklardan tashqari. Endi ekolog imkoniyatga ega bo'lgan yuqori hosil beruvchi ishlab chiqarish tizimlar. Endi biz shu nimaga qarab ekologik holatga qarab o'sha almashlab ekish tizimimizni tashkil qilishimiz kerak. Endi asosiy narsa iqtisodiy. Iqtisodiy omillarsiz biz almashlab ekish tizimimizni tashkillashtira olmaymiz. Nimaga deganda, mahsulotning narxlari, ishlab chiqarish omillaridan tashqari, o'shani nimasi, bozorda ketish ketmasligi, bozorda ketmaydi degan narsani ham ekish zarar. Nima uchun ekish kerak uni? Yoki ishlab chiqarishdagi texnologiyalar, bog'liq ko'rsatkichlar, bular ishchi, texnologiya va usullardan tashqari. Bu yerda endi o'sha texnologiyalarimiz deganda qaysi, masalan, o'sha qaysi agrotexnik tadbir bilan qilinadi, o'sha agrotexnik tadbirga bizda texnikaviy imkoniyatlarimiz bormi, yo'qmi? Texnikamiz bo'lmagan holda biz masalan bitta ekinni ekib, unga texnikamiz bo'lmasa, u ham bo'lmaydi. Yoki iqtisodiy jihatdan qulay va foydali bo'lish kerak bular. Endi va o'sha sharoitdan kelib chiqqan holda o'sha nimani o'sha ma'lum bir mintaqani o'ziga xos bo'lgan ekinlar bo'ladi. O'sha u individual mezon deb aytsak ham bo'ladi. Yerdan foydalanish tizimi va uning intensivligi. Biz demak, yerdan foydalanayotganimizda uning intensivligiga ham e'tibor berishimiz kerak. Endi almashlab ekishga berilgan nisbiy ahamiyat. Almashlab ekishda qaror chiqarishga ta'sir qiluvchi omillar. Bular nima? Begona o'tlarni kamaytirish. Bu o'ta muhim. Muhim va o'ta muhim. Bu deganda buni o'ta muhim deymiz. Kasalliklarni kamaytirish to'g'ri, bu juda ham muhim. Hasharotlarni kamaytirish to'g'ri, bu ham muhim. Nematodalarni kamaytirish bu ham muhim. Oziq elementlarini ko'paytirishimiz kerak. Demak, 36%. Tuproqdagi organik moddalarni ko'paytirish. Eroziyani kamaytirish 27%. Demak, har bir almashlab ekish tizim ekishga berilgan nisbiy ahamiyatlarimiz mana shulardan iborat. Endi monokultura uzoq muddatda hosildorlikka ta'sir etadi.
Bu salbiy ta'sir etadi. Misol uchun bu yerda masalan turli davlatlarda turli shu dala tajriba natijalari bilan o'rtoqlashadigan bo'lsak, masalan bug'doy bo'yicha Rotam State yoki bu Angliyadagi o'sha Rotam State dala tajriba uchastkasini ma'lumotlar. Misol uchun birinchi yil agar 100% hosil olgan bo'lsak, masalan yillar davomida uning hosili 8-yilga kelib 8-yilga kelib uni hosildorligi 46% ga tushib ketyapti. To'g'ri, o'rtada masalan 101% ham bo'lgan deb aytishlaring mumkin, lekin bunda asosiy narsa o'sha yillarga ham bog'liq qoldi. Masalan, yog'ingarchilik yaxshi bo'lgan yili, iqlim sharoiti yaxshi bo'lgan yillari hosil ham oshishi mumkin. Lekin umumiy olgan holda o'sha bir yilga bitta ekinni takroran ekilaverishi uni ekinni hosildorligini pasayishini bu jadval sizlarga ko'rsatib turibdi. Endi qancha ko'p ekin bo'ladigan bo'lsa, demak shuncha ko'p hosil olamiz. Masalan, monokultura, masalan arpani o'zi yoki toza shudgor arpa yoki vika arpa, demak o'sha bu yerda qanchalik bizda o'sha turli ekinlar bo'lishi, masalan ekinlar turli ekinlarda bo'lishi hosildorligimizni oshishiga olib kelyapti. Masalan 4-yilga kelib hosildorlik o'sha masalan monokulturada ham o'sha toza shudgor arpa bo'lgan joyda ham vika arpa bo'lgan joyda ham hosildorlik masalan 2-yilga nisbatan oshganligini ko'rishimiz mumkin. Endi o'g'itlardan samarali foydalanish. Bu juda ham muhim. Azot o'g'iti qo'llanish me'yorining monokultura va almashlab ekish tizimiga bog'liq holda o'zgarishi. Endi bu yerda hosildorlik, misol uchun o'sha binafsharang chiziq bu o'sha monokultura bo'lyapti. Bir ekinda ekilishi faqat nima ko'k chiziq esa bu almashlab ekish. Demak 140 kg azot berganimizda hosildorlik 6 tonna atrofida bo'layapti. Bu almashlab ekish joriy etilgan variantda. Almashlab ekish emas, monokultura bo'lganda esa 3 tonna. Demak, yarim hosil olyapmiz. Berilgan o'g'it me'yorimiz bir xil, lekin olayotgan hosilimiz har xil. Demak, agar almashlab ekish tizimini to'g'ri joriy etadigan bo'lsak, biz o'g'itlardan ham samarali foydalanamiz. Endi begona o'g'itlarga qarshi kurashishda almashlab ekish tizimlarining ahamiyati. Masalan, o'sha bug'doyda, o'sha tuplanish davrida, pishish davrida qanday bo'lyapti? O'sha begona agar shu almashlab ekishimizni qaraydigan bo'lsak, masalan bu bug'doyda nimada o'sha faqat bug'doydan keyingi bo'lganda yoki bo'lmasa o'sha u yerda soya makkajo'xori bo'lgan holda eng kam masalan begona o'tlar qaysi variantda bo'lyapti? Soya bilan almashlab ekish tizimi joriy etilgan variantda bo'lyapti. Demak, unda begona o'tlar soni yarmiga kamayapti, 50% kamayapti. Masalan, o'sha nima davrda, tuplanish davrida, pishish davrida esa yanada kamaygan, 20% 20 dan ham kamayib ketyapti 1 metr kvadratda. Endi qancha ekin ko'p bo'ladigan bo'lsa, begona o'tlar ham shunchalik kamayadi. Demak, begona o'tlarga qarshi kurashda biz almashlab ekish tizimini to'g'ri joriy etadigan bo'lsak, bu yerda begona o'tlar kamayadi. Hashaki no'xat, makkajo'xor, hashaki no'xat va makkajo'xor bo'lgan variantda bizda masalan eng kam begona o'tlar bo'lganligi 1 metr kvadratda masalan begona o'tlar bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Endi hosildorlik bo'yicha masalan bu yerda kuzgi bug'doy hosildorligiga almashlab ekish tizimlarining ta'siri bo'yicha qaraydigan bo'lsak, masalan kuzgi bug'doyda faqat o'zi ekilgan variantda, misol uchun shu 5.147 tonna hosil olingan bo'lsa,
kuzgu buğday makka jo'xori bilan almashtirib ekilganda u yerda 5 tonna 200 hosil olinyapti. Kuzgu buğday soya bilan almashtirib ekilganda esa KBSKB. Bu masalan KB degan kuzgu buğday, S bu soya. O'sha soyada bu yerda 7 tonna atrofida yoki bo'lmasa standartımızga nispeten 26 faiz yukarı, 126 faiz yukarı hasıl alıyoruz. Şimdi, almaçlı bir ekiş ve kaplama ekinler. Resus tecavüçü teknolojiyanı muvaffakatlı buluşu için ekinler kılma akıllıgı cüda hem muhumdur. Çünkü kasallık ve haşaratlar nüması sikli buzuladı. Şunindek, vegan otlar nazara kılış ve usumlu kaldıkları tuprağının üstünde buluşudur. Demek ki o şart usumlu kaldıkları tuprağın üstünde buluşu o vegan otlar nazara kıladı. Vegan otlar usum çıkışıga halakt beradı. Ve şunun için hem bir yerde vegan otlar kamrak bulan. Endi doğrudan doğru, mesela o şey hiç kanakayın işte bir mesela doğrudan doğru ekşi orqali quyidagilarga erişimiz mümkün. Almashlab ekish bilan birgalikda, masalan, bug'doy, kungaboqar yoki bug'doy vika. Almashlab ekish va qoplama ekinlar bilan birgalikda asosiy ekin o'rimi va ekish muddati orasida ekiladi. Shuning uchun ham bu yerda begona o'tlar kamroq bo'ladi. Endi almashlab ekishdan qanday foydalar keladi? Boshoqli don va dukkakli ekinlar eng yaxshi almashlab ekish tizimidir. Agar g'alla ekinlari har yili almashlab ekishsiz ekiladigan bo'lsa, unda o'g'itlardan foydalanish orqali hosildorlikni optimallashtirishimiz mumkin. Almashlab ekish orqali hasharot va kasalliklarni kamaytiramiz. Almashlab ekish tuproq strukturasini turli ekinlar orqali yaxshilaydi va tuproq unumdorligini ham oshiradi. Endi almashlab ekish turli ildiz tiplari va miqdori bo'lganda nima bo'ladi? Nimalar bo'ladi unda? Tarvaqaylagan va chidamli. Kichik va katta hajmdagi ildizlar va uglerod va azot yuqori yoki oz bo'ladi. O'sha uglerod va azot nisbati buni ko'rishimiz mumkin. Endi almashlab ekish o'simlik qoldiqlarini to'g'ri boshqaradi. Ozuqa elementlari siklini yaxshilaydi. Ekish muddatlari o'zgaradi va begona o'tlarni nazorat qilish yengillashadi. Endi almashlab ekishda dukkakliklar juda muhimdir. Mana bu yerda ko'rinib turibdiki, o'sha soya bo'lgan payti soyani nimalari bo'g'inlari, ildiz bo'g'inlarida azot to'planishini ko'rishimiz mumkin va u keyingi ekinga u nima bo'lyapti? O'g'it bo'lyapti. Undan keyingi ekinga. Bu degani, misol uchun keyingi ekinda, masalan, dukkakli ekinlarda keyingi ekin ekiladigan bo'lsa, qaysi ekin bo'lishidan qat'iy nazar, o'shalarda, masalan, o'g'it me'yorini ham biz nima qilishimiz mumkin? Kamaytirishimiz mumkin. Almashlab ekishda dukkakli ekinlar juda muhimdir. Mana bu yerda misol uchun o'sha bu makka jo'xori soyadan keyin ekilgan, makka jo'xori soyadan oldin ekilgan. Sizlardan masalan chap tomonda bu makka jo'xori soyadan keyin ekilganda qanchalik darajada tuproqni olyapti o'zi bilan. Demak, tuproqni strukturasi yaxshilangan. Dukkakli ekinlar siz masalan boshqa masalan makkajo'xoridan keyingi ekilgan variantda esa ko'rganlaringizdek u yerda kam tuproq olyapti. Bu tuproq bu degani demak u yerda shu struktura unchalik yaxshi emas tuproq strukturasi. Endi ekinlarni tanlashda nima qanday qaysi sifatlarga qarab ekinlar tanlaymiz? Bu yerda birinchi o'rinda bozor iqtisodidan kelib chiqqan holda o'sha ekinni bozori bormi yo'qmi o'shani bilgan holda ang'iz tipi va miqdori ang'iz masalan qanchalik u yerda ang'iz bor o'simlik qoldiqlari bor
o'shaning miqdori qancha? Tuproqqa ijobiy ta'sir etadimi yo'qmi? O'sha almashlab ekinlarimiz. Tarvaqaylar ildizlari tarvaqaylagan yoki kuchli o'q ildiziga egami yo'qmi? Katta yoki kichik miqdorda. G'alla ekinlari katta miqdorda ildiz tizimiga ega bo'ladi. Chunki ular popuk ildiz bo'lganligi uchun o'sha popuk ildiz o'sha nimada tuproqda juda katta miqdorda o'sha ustki qatlamda ildizlarni hosil qiladi. Yuqori yoki past uglerod va azot nisbati. Dukkakli ekinlarda kamroq va moyli bu nisbat dukkakli ekinlarda va moyli ekinlarda kamroq bo'ladi. Endi masalan o'sha noananaviy texnologiyalarimizda tuproqni himoya qiluvchi va resurs tejovchi texnologiyalarda eng muhim nimalardan biri, tamoyillardan biri, prinsipidan biri bu o'simlik qoldig'ini qoldirish tuproq qatlamida. Endi chirishi qiyin bo'lgan o'simliklar bo'lishi mumkin. O'shalarni ham e'tiborga olgan holda almashlab ekish tizimimizni tashkil qilamiz. Bu g'o'za, makka jo'xori, sulli, jo'xori, bug'doy bularning nimasi chirishi sal qiyinroq. Oson chiriydiganlar bular dukkakli ekinlar. Dukkakli ekinlar bular moyli ekinlar, kartoshka, qandlavlarga, kungaboqar bular oson chirib ketadi. Shuning uchun ham biz shu o'sha ekinlarni ekayotganimizda ko'proq biz oson chiriydigan ekinlarga birinchi yillar e'tibor berib, keyingi yillardan boshlab esa qiyin chiriydiganlarni ham yerda qoldirib, sekin-sekin tuproqni ustki qatlamida o'simlik qoldig'ini hosil qilishimiz kerak. Endi navlarni tanlash. To'g'ridan to'g'ri ekish tuproq strukturasini o'zgartirish mumkin. Tuproq harorati sovuqroq bo'lishi mumkin va bahorda ekish vaqtida ko'proq namlik bo'ladi. Shuning uchun ham urug'lik unib chiqishi va ko'chat qalinligi yaxshi bo'ladi. Bu yerda maxsus sharoitlar bo'lishligi va ba'zi bir kasalliklarning rivojlanishiga sharoit yaratish mumkin. Endi namlik ko'p bo'lganligi uchun shularni ham biz e'tiborga olishimiz kerak. Kasalliklar o'simlik qoldig'ida qishlashi yoki jon saqlashi mumkin. Azotning vaqtinchalik fiksatsiyasi o'simlik qoldig'iga bog'liq. O'simlikning azotga talabi bilan raqobatga kelishi mumkin. Endi ehtimoliy almashlab ekishlar va ularning potensial muammolari bo'yicha endi qaraydigan bo'lsak, bu yerda bu juda ham katta jadval. Lekin bu jadvaldan shu narsani ko'rishimiz mumkin. Masalan, shu g'o'zadan keyin hosildorlik pasayishi, vilt va boshqa ildiz kasalliklari bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Endi g'o'zadan keyin to'g'ridan-to'g'ri ekishda shilliq qurtlar va zararkunanda ko'z to'g'ridan-to'g'ri ekishda bug'doy bo'ladigan bo'lsa, shilliq qurtlar zarar keltirishi mumkin. Lekin kuzgi bug'doydan keyin g'o'zani ekilishi bu tavsiya etiladi. Demak, bu yerda T bu tavsiya etilishi yoki yashil bilan yashil rangga bo'yalganlar bular tavsiya etiladi. Och sariqdagilar bular ogoh bo'ling yoki bo'lmasa to'q sariqdagilar esa tavsiya etilmaydi. Demak, mana shu jadvalda asosiy qaysi ekinlar bir-biriga nisbatan yaxshi o'sha bo'ladi. Endi bitta narsani aytishimiz mumkin. Dukkakli ekinlar masalan o'sha kungaboqardan keyin ogoh bo'ling deb aytayapti va dukkakli ekinlardan keyin dukkakli ekinlarni ekilishi tavsiya etilmaydi. Qolgan barcha ekinlarda dukkakli ekinlar tavsiya etilishini ko'rishimiz mumkin. Endi qaysi ekinlarni olayotganimizda o'sha ekinlarga qaysi qishloq xo'jalik mashinalari kerakligini ham bilishimiz kerak. Masalan, g'o'zada kultivatori bo'lishi kerak, uni seyelkasi bo'lishi kerak yoki bo'lmasa o'shani paxta teradigan nimasi paxta terish mashinasi bo'lishi kerak. Bular agar bo'ladigan bo'lsa, demak, bemalol biz nima qilishimiz mumkin? O'sha g'o'zani ekishimiz mumkin. Kuzgi bug'doyda ham xuddi shunday. Endi bu yerda asosan ikkita o'sha ekish agregati va o'rib yig'ish agregati. Xuddi shunday holda barcha ekinlarda ham
eng asosiy qishloq xo'jalik kerakli qishloq xo'jalik mashinalari bu slaydda ko'rsatilgan. G'o'za dalasi bug'doydan keyin. Masalan, g'o'za dalasi bug'doydan keyin bu juda ham muhim. Nimaga deganda, bizda O'zbekistonda ko'proq o'sha g'o'za bilan bug'doy bo'lganligi uchun o'sha g'o'zadan keyin bug'doydan keyin o'sha g'o'zani ekishni ham tashkil qilishimiz mumkin bo'lgan sharoitlarni biz o'rganishimiz kerak. Menga bu rasmlarni Erondan berishgan. Eronda o'sha bug'doydan keyin ikkinchi ekin sifatida nimani g'o'zani ekkanligi va undan yaxshi hosil olinganligi to'g'risida ham ma'lumotlar bor. Bug'doy g'o'zadan keyin bu endi O'zbekistonda juda ham ko'p tarqalgan. Lekin o'sha tarqalganda ham bunda asosan bizda o'sha nimani bug'doyga sepib ketadi. Biz uni esa ekishni tashkillashtirishimiz kerak. Kuzgi bug'doyni g'o'za qatori orasiga ekishni sepish emas, ekishni tashkil qilishimiz kerakligi bo'yicha ishlarni olib borishimiz kerak. Bu xat bug'doydan keyin juda ham yaxshi ekin hisoblanadi. Yoki makkajo'xori suludan keyingisini ko'rishimiz mumkin. Mana suludan keyin qancha ko'p o'simlik qoldiqlari qolganligini ham ko'rishimiz mumkin. Bu esa kungaboqar nimadan keyin bug'doydan keyin ekilganligini ko'rishimiz mumkin. Demak, bular bir-biriga juda ham yaxshi. Endi oxirgisi hozirgi paytda mana shu sidirat ekinlar yoki bo'lmasa qoplama ekinlarni ham ko'proq o'sha ekishimiz va ular orqali biz nima qilishimiz mumkin? Shu dalalarni va shu o'g'itlarni, mikroorganizmlarni bir-biri bilan bog'liq holda rivojlanishini ham yaxshilashimiz mumkin. O'sha nimalarni g'o'za qatorlariga ekib. Endi ishlab chiqarishni diversifikatsiyalash deganimizda, ekinlar xilma-xilligi deganimizda biz o'zimizni tajribalarimizdan kelib chiqqan holda o'sha O'zbekistonda asosan mana o'sha kuzgi bug'doyni atrofida ishlab chiqarishni diversifikatsiyalashimiz mumkin bo'ladi. Sababi o'sha kuzgi bug'doydan keyin biz kuzgi bug'doy yetishtirilib olingandan keyin makkajo'xorini ham ekishimiz mumkin, moshni ham ekishimiz mumkin, poliz, kungaboqar barchasini o'sha kuzgi bug'doy o'rib olingandan keyin ekishimiz mumkin bo'lgan. Demak, o'sha kuzgi bug'doy bizni markazimizda bo'ladi. O'sha ekinlar xilma-xilligini tashkil qilayotganimizda almashlab ekish tizimini. Shunda, demak, shu orqali biz o'zimizni almashlab ekish tizimimizni tashkil qilishimiz mumkin. Endi bu tomorqa sabzavotchiligi degan yaqinda kitob chiqarilgan. O'sha kitobdan olingan. Bu yerda o'sha tomorqada qanday almashlab ekish tizimlari bo'yicha ishlashimiz mumkin degan narsalar berilgan. Endi 21. asr qishloq xo'jaligi deganda nimani bilamiz? Nimani tushunamiz? Bu birinchi o'rinda almashlab ekish tizimini to'g'ri joriy etishimiz kerak. 21. asr qishloq xo'jaligida bu yerda qoplama ekinlarning o'rni juda katta bo'ladi. Nimaga deganda biz tuproq unumdorligini oshirishni ham o'ylashimiz kerak. Nafaqat saqlash, keyinchalik esa oshirishni va to'g'ridan to'g'ri ekish tizimini joriy etishimiz kerak, amaliyotini. Bu 21. asrda O'zbekistonda qilinadigan ishlar qishloq xo'jaligida. Shuning bilan birgalikda, demak, biz o'sha tomchilatib sug'orish, suvdan samarali foydalanish yo'llarini ham qilishimiz kerak. Demak, mana shu 4 ta yo'nalish bizni 21. asrdagi qishloq xo'jaligi deb aytsak bo'ladi. Endi agar biz tuproqni himoyalovchi resurs tejovchi qishloq xo'jaligi amaliyotlarini to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu vaqtni, suvni tejaydi va tuproqdan samarali foydalanadi. Almashlab ekish tizimlari esa vaqtni, suvni va tuproqni boshqaradi. Demak, almashlab ekish tizimlari bizda juda ham muhim. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat.